Keyin Charlotte Tilburydan mana bunaqa ummivalka bor. Qizlar terini chuqur tozalaydi, oqartirib tashlamasdan, quritib tashlamasdan tozalaydi qizlar. Yuzli baryerini ushlab beradi. Gilyuronoviy kislota bor. Bu degani problemalarga qarshi kurashadi. Tak, bu 127 ml. Qizlar keyin klinikdan 72 soat namlantirib beradigan, baza sifatida ishlatsa ham bo'ladigan mana bunaqa namlantiruvchi krem bor qizlar. Bu nochnoyga ham, dnevnoyga ham ishlatsa bo'ladi. Juda ham zo'r krem qizlar. Bitta dona nalichida qoldi 450 ming so'm, bu ham 550. Keyin XSYdan terini yaltiratuvchi, poralarni kichkinartiruvchi krem. Buni ham tarkibida gilyuronoviy kislota bor, tarkibida sintella bor. Bu terini tinchlantirib beradi, chuqur namlaydi. Keyin dog'larga qarshi kurashuvchi intensiv oqart. Qizlar bola chalg'itib, buni pederin krem deb o'ylabman. Bitta pederin kremim ham qolgandi. Bu qizlar Kika krem. Bu nozik terilarga, qizarishga, o'g'ridan qolgan dog'larga, poralari kattarib ketganlarga, kuni bilan yuzi Tony Molydan mana bunaqa nabor qolgan bitta dona. Bu 650 sotilgan qizlar. Skidkada buni ham 400 mingga berib yuboraman. Tak, bunda toner bor, emulsiya bor, krem bor. Bu polni qarishni sekinlashtiruvchi. Assalomu alaykum qizlar, hamma kutgan skidkalarni boshladim. Bu hozir menda nalichi qolgan tovarlar, chunki kelasi hafta katta partiyada tovarlarim kelyapti. Shuning uchun qolib ketgan hamma narsani skidkada qilib vitrinamni bo'shatishim kerak, chunki joyim tor. Bu yerda faqat bu ham lotion для tela emas, bu krem для tela. Bu ham mana gilyuronoviy kislota bor tarkibida. Juda ham quruq terilar uchun mo'ljallangan qizlar. 70 grammlik maydachasi. Qizlar bularni 145 mingdan beraman. Buni kichkina bo'lgancha 100 ming so'mga berib yuboraman. Keyin qizlar nalichidan mana bunaqa Larosellerdan va shishi dahshat. Buni ustini ko'ringlar. Ushmanglar. Ozgina highlighterchasi bor. Mana shunaqa pudra bor qizlar. Bu sal to'qroq, menga to'q tushadi. Mendan terisi ochlarga to'g'ri keladi. Qizlar keyin plyajni sezonga zo'r variant bor. Victoria's Secret 100% originali, ichida zamochkalar bilan Pink kolleksiyasidan mana bunaqa ikkita sumka bor qizlar. Plyajga ossalaringiz bo'ladi, o'qishga, keyin bolali onalarga mana bunaqa sumka bor. Tak, buni qizlar